Rossiya Federatsiyasida nelegallar soni endi ko'payadi. Haqiqatan ham kredit olish mumkinmi? Kech beraman, xalq beraman dedi, bolalar 10 ming, 20 ming pulini olib, shuni o'dirib qilib tashladi. Kredit olib to'lamasdan yurganlar qaya ahvolda? Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kemini Hamroqulov Murolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, biz Telegram sahifamizda apros uyushtirdik. Aprosimizda qanday savollar berdik? Ular qanday kredit olgan va kreditni to'laganmi? To'lamasdan yurganlar bormi? Necha oydan beri to'lamagan, to'lamasdan yurganda qanday oqibatlarga tushgan va shu orada nechta mashinniklarni qo'liga tushgani haqida ham biz so'rovnoma o'tkazdik. So'rovnomada deyarli 250 ta obunachilarimiz o'z fikrlarini yozib qoldirishgan. Aziz obunachilar, Telegram gruppamga obuna bo'ling. U yerda kerakli mavzularga so'rovnomalar, kerakli mavzularda biz sizlar bilan xabarlashib o'tiramiz. Shu uchun obuna bo'lib qo'ysangiz, mutlaq siz adashmagan bo'lasiz. Bugungi mavzuyimiz Zolotaya korona qanday bizni obunachilarni Rossiya Federatsiyasida qiynayotganini yaqqol sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Siz tayyormisiz? Men tayyorman. Qani unda biz boshladik. Bu reklama emas, sizlarga foydali tavsiya. Aziz obunachilar, hozirgi kunda hamma musofirda yurgan aka-ukalar, opa-singillar uylariga pul jo'natish bilan ovora, lekin kurs 100 ga chiqib ketdi. 1 dollaringiz deyarli 99 100 rubl bir necha ilovalarda ko'rsatyapti. Aynan siz bilgan ilovalarda, ularni ismini aytishimiz shart emas, lekin men bilgan va foydali ilovada 100 dollaringiz 9784. Xohlagan ilovingizdan eng arzon kurs ko'rsatadigan ilova bu yubor ilovasi. Aziz obunachilar, saynida Play Market va App Store'da ssilkasini qoldiraman. O'tib, yuklab oling va u yerda siz uydagilaringizga past kursda pul jo'nating. Aziz obunachilar, eng ishonchli yubor ilovasi. Sizlarga foydasi tegadi degan umiddaman. Qarsak ikki qo'ldan chiqadi deb bejiz aytilmaydi. Kreditdan ko'p insonlar foyda ham ko'rgan. Og'ir kunida albatta foydasi tegan va u obunachilarimning fikriga qaraganda. Men hech ham Zolotaya koronadan kredit olmaganman, lekin olgan insonlar bilan suhbat ko'rdim va qanday qiyinchilik ko'rgan insonlar bilan ham suhbat ko'rdim. Hozirgi kunda siz 10 ming, 20 ming, 30 minglik kredit olib, to'lamasdan yursangiz qanday ahvolga tushasiz? To'lasangiz hech qanday muammo yo'q. Har oyda deyarli 5 ming rubldan Zolotaya korona sizga pena tug'adi va ushbu pena deyarli tugalmaydigan songacha borishi mumkin. Oddiy misol, bir obunachim 30 ming rubl kredit olgan, lekin oyma-oy to'lamaganligi sababli, deyarli 1 yildan ziyod o'tganligi sababli deyarli 120 ming rublgacha bo'lib ketgan. Agar birinchi oyda siz 5 ming rubl to'la olmasangiz, ikkinchi oyda u koeffitsient yanada ko'payadi. Ya'ni har oyma-oy to'lamaganligingiz sababli Zolotaya korona sizga protsentlik oshishini ko'taraveradi. Qarabsizki, u sizni batamom qarzdorlikka tiqib qo'yadi. Ko'p insonlar bor, deyarli 120 ming, 150 ming, 200 ming rubl qarzlari bilan Rossiya Federatsiyasida bemalol to'lamasdan telefonlarini peradressatsiya qilib qo'yib va Zolotaya koronaning texpoddeshkasi qo'ng'iroq qilsa javob bermay qochib yurganlar yoki telefon raqamini irg'itib yuborib yangi telefon raqam olib ishlab yurganlar ham juda ko'p ekan. Shu sababli ham Zolotaya korona 1 avgustdan davlat bilan shartnoma qilgan va endi Rossiya Federatsiyasidan agarda sizni 50 mingdan ziyod katta summada kreditingiz bo'lsa, siz o'z yurtingizga qaytib kela olmaysiz. Sizga Rossiya Federatsiyasini tark etishga zapret qo'yadi yoki ular sizga o'zi ish top beradi, ishlatib, o'sha qarzlaringizdan uziltirib, keyin yurtingizga jo'natib yuboradi. Lekin ba'zi bir omadli obunachilarim ham bor ekan. Bular balkim siz ham bo'lishingiz mumkin. Men 400 ming kreditim hozir Zolotaya koronada yotibdi, lekin men o'zimni yurtimga kela oldim deganlar ham kam emas. Lekin Zolotaya korona hozir ko'cha taraflar ham bir necha kallakesarlar bilan gaplashgan va o'sha kallakesarlar bir necha obunachilarimizga telefon qilib, o'zbek tilida ularni qo'rqitib, Zolotaya koronada qarzingiz bor, to'lamasangiz biz sizni uyingizni bilamiz, qaysidir viloyatdansiz, oqchi-ko'kchi deya do'q bo'psa qilishgan. Shunday holatlar ham
obunachilar ko'rib guvohi bo'lgan. Yana bir mavzu, Zolotaya Koronada sizni 50 mingdan ziyod qarzingiz bor va bir necha mashenniklar sizni Telegramingizga Zolotaya Koronadan qarzingizni mutlaq bazadan o'chirib beramiz. Atiga 2000 rubl evaziga deydi. Siz 2000 rublni jo'natasiz, u sizni blok qilib qo'yadi. Bunday mashenniklarga tushganlar ham juda ko'p ekan. Hech kim sizni 2000 atiga 2000 rublga bazadan kreditingizni o'chirib bermaydi. Sizga 10 ta, 100 ta tashagan taqdirda ham ular hammasi postanovochniy odzivlar aziz obunachilar. Shuning uchun ogoh bo'lasiz va ehtiyot bo'lasiz. Kredit olib, endi Rossiya Federatsiyasida yurgan hamyurtlarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz, musofir aka-ukalarimizga ham shuni men tavsiya etib qolgan bo'lardim. Kredit oldingizmi? Bu ham bir haq. Oxirigacha to'lashni va qochib ketmaslikni bir kun emas bir kun albatta yo teshib chiqadi yoki siz zapret bo'lib yoki yillar davomida qamoq jazosi ham kutilishi mumkin. Chunki bu summalar juda ham ko'paymoqda va Rossiya Federatsiyasi banklar bilan birgalikda qamoq jazosini ham joriy qilish mumkin. Shuning uchun ogoh bo'lasiz. Zolotaya Koronani ishlatayotgan yoki uni kreditidan oyma-oy foyda ko'rayotgan insonlar kreditni vaqtida to'lashni sizlarga tavsiya etib qolgan bo'lardim. Va shu orada ko'p obunachilarim hozir kommentariyda yozib qoldirishi mumkin. Murolim, buni olmash kerak yoki kredit biz uchun sutxo'rlikka kiradi, oqchi ko'kchi deya. Aziz obunachilar, sutxo'rlikka kiradi deb turib, deyarlik hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasi nonini yeb yurgan musofirlarning 70% kreditdan foydalanadi. Ya'ni Zolotaya Koronadan. U juda ham oson, bitta telefon va pasport bilan kredit beradi, lekin ovolayotgan payt ham eplab ovoladi. Yoki to'lamasangiz, azobli yo'llar bilan. Shuning uchun bu reklama emas, sizlarni ogohlantirish, sizlarni bunday holatlardan iloji boricha qaytarish. Qancha bizni fuqarolar, bizni millat insonlari bankdan qarz bo'lsa, shuncha davlat tarafidan bosim bo'laveradi. Bu bejiz emas. Sizni mahallangizda 2 ta odamni svetdan qarzi bo'lsa, nimaga mahallangizda svet o'chaveradi? Chunki ular ikkitasi tekinxo'rlar. Ulardan ehtiyot bo'lamiz. Aziz obunachilar, video rolik ostiga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Chunki biz sizlarga yetarlicha mavzularni to'plashga harakat qildik. O'ylaymanki, sizlarga foydali bo'ldi. Telegram sahifamni ham opisaniya va kommentariyda qoldiraman. O'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, men xursand bo'laman. Chunki u yerda biz 8 ming to'ldik, atigi 2 ming obunachi sovg'a qilsa 10 ka uramiz. Hammaga omad, sog' bo'ling, salomat bo'ling.